Mehmon kelsa ularni qanaqa ovqatlar bilan qoyil qoldirsak bo'ladi deb juda ko'p savol berishadi. Kreditga harom deb yana boshlamanglar, undan ko'ra videoni saqlantirib qo'ysanglar sizlarga albatta kerak. Bu savolga keladigan mehmoningizga qarab javob beraman. Agar mehmoningiz o'zbekona bo'lsa, masta va mantidan yaxshisi yo'q. Bizga keladigan bo'lsa, xohlagan ovqatingizni qilib beraveramiz. Birinchisiga tandirdan chiqqan somsadan boshlagan ma'qul. Issiqqini qaynoq somsaga nima yetsin? Keyingisiga har xil salatlarni beramiz. Bizda 100 dan oshiq salatlar bor, xohlaganinglarni qilib beraveramiz. Stolga keladigan bo'lsa, uni videoda o'zingizlar ko'rib turibsiz. Stolga mehmoninglarni chaqirsanglar, albatta qoyil qoladi. Bu stolda biz Fotiha marosimini o'tkazib berdik. Mehmonlarimiz yevropeyskiy bo'lgani uchun tomyandan boshladik. Orada ozgina qovoqdan portsionniy mana shunaqa salatlar berdik. Asalli pishirilgan qovoq gretskiy yogurt bilan ketadi-yu. Hamma joy mori produkti bo'lib ketmasin deb oraga takovi bonfile ham tikdik. Ha, aytgancha orada portsionniy mangoli salatimiz ham bor edi. Kelin bolamiz bo'lsa, menga Norvegiyadan kelgan lasos qilib bering deb qoldilar-yu. Baxtli bo'ling, kelin bola uyingizda yeb oling deb lasosga ham harakat qildik. Bu videoni Fotihasi bo'layotgan yoki kuyovnakar kutayotgan qizlarga jo'natib qo'yamiz. Aytgancha, sizlar quda tomonga qanaqa ovqatlar qilib bergansizlar? Buni kommentariyada yozib qoldiringlar. Qizlar, sizlar ham sirni asartini uzum bilan yeb ko'rganmisizlar? Jonajon qudalarimiz ichida mol go'shti ham, baliq ham yemaydigan odamlar bor ekan. Ularga bo'lsa, shunaqa sochni ichiga bexil limonlar tiqilgan tovuq pishirib berdik. O'zbeklarda ajoyib maqol bor. Haydalish kuyiga nima berdinglar desanglar, shokoladning fandam qilib berdik. Sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol kaminaga murojaat qilaverasizlar.